Assalomu alaykum aka. Kirsam maylimi? Keling, keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Xizmat. Aka, hali aytgan pulingizni olib keldim. Endi shunda hal qilib berasizmi? Kalla bo'lmisiz-da, jinnimisiz? Bugun qanaqa kunligini bilmaysizmi? Yo'q, bilmayman. Bugun korrupsiyaga qarshi kurashish kuni-ku. Bo'lmasa unda nima qilamiz? Nima qilardik? Bugun o'tsin. Ertaga olib kelasiz. Bo'pti.